yerda men o'zimga ijod qilishim uchun bizning ishtirokchilarimizga maksimal darajada ko'proq imkoniyat qilishga harakat qildim va biz buni uddasidan chiqdik. Bizning homiylarimiz yoshlar ishlari agentligi, Xonsaro qurilish kompaniyasi yordamida, Tarjumi kompaniyasi yordamida biz mana shu yoshlarimizga barcha imkoniyatlarni yaratib berishga harakat qildik. Lekin rostdan ichimda o'sha yerda ham hayajon yurdi. Bugun rostdan eng kuchlilar saralanib, g'oliblar aniqlanadi. Men Miyasaga omad tilayman. Men shu loyihani ishtirokchisiman, prodyuseriman. Shu loyihada Laylo Xalilova degan xonandamiz bor. Loyiha juda ham zo'r va bu yerda hozir kuchli 12 talik bugun final. Juda ham qiziqayapman. Kim g'olib bo'ladi? Chunki mana shu yerdagi 12 ta ishtirokchi haqiqatan ham bir-biridan zo'r, bir-birini takrorlamaydi. Hammasini o'zini yo'nalishi, uslubi bor. Hammasi professional. To'g'risi hozir kim g'olib bo'lar ekan? Juda ham kutyapman. Endi Alisher akam o'zi nomi bilan men yoshligimdan akam avvalambor bu bir inson sifatida, ikkinchidan Alisher akam ancha proyektlari bilan ko'p ijodkorlarimiz xalqqa orasida mana xizmatda yurishibdi-da, tunu kun ko'p ijodkorlar. Aytmasam ham o'zingiz bilasiz. Mana yana bir yangi proyekt, bu ham omadli ketyapti. Xudo xolasa ovoz berib o'tiramiz biz ham UYC-ga.
mazaq kuzatib boramiz. Qo'shiqlar eshitib, mazaq o'sha mashinada baqirtirib yuraman. Men bundan so'rang, 2-3 yillarda men repetitsiyadan qaytayotgan vaqtimiz ham gumillatib, deb luklardan qo'llar chiqarib kelamiz. Top musiqani muxlisimiz, vabshe zo'r emas. Top musiqa albatta omad tilaymiz. Albatta ustozga ham, Alisher Uzoqovga ham. Keyin nima deyman, Jasur Subhonovga albatta ovoz beraman. O'z ovozim Jasur Subhonovga beramiz. Endi Buxorodan bo'lganim uchun emas. Endi har doim qo'shiqni eshitamiz. Hamma, avvalambor hamma ishtirokchilarga omad. Bugun final bomba bo'ladi. Gapirayotgan gapir, yana hamma ishtirokchilarga omad tilashdi. Hal endi aniq bo'ladi hali. Bo'l, omad. Salomat bo'lsinglar, charchamaysizlar. Rahmat. Mani ishtirokchim Noyla. Endi avvalambor Noylaga emas, butun jamoaga men rahmat aytmoqchiman. Sababi bu jamoada 70 kishidan ortiq ishlaganmiz. 70 kishidan operatorlar ham bor, syomkachilar ham bor. Bizani yotoqxonalar bilan ta'minlayotgan har birini o'zining ishi bor. Xonsaroy qurilish kompaniyasi va hamda Alisher Uzoqov ustozimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Shunaqa sharoitlar, shunaqa imkoniyatlar yoshlarga qilib berganlari uchun. Sababi chekka-chekka qishloqlardan ham talantli yoshlarni chiqarish juda ham muhim. Men o'zim ham chekka qishloqdan chiqqanman. Bizda bunaqa sharoit bo'lmagandi. Hamma ishtirokchiga omad tilayman. Men kimdir g'olib, kimdir mag'lub bo'ladi demayman. Sababi hammasi meni o'zimni ukam. Hammasiga omad tilayman. Kim yutsa ham o'sha uchun xursand bo'laman. Lekin hayajon kuchli menda. Oh.
Avvalan baş, assalamu alaikum. Barcha bizni ko'rib turganlarni yurtimiz 32 yillik bayram bilan muborakbod etamiz. Shu bayram bilan hamohanglikda Xonsaroy bilan Qo'shmaqo loyihada tashrif buyurib mehmon, mezbon o'rnida bo'layotganimdan juda ham xursandman. Alisher Rizoqovni qilayotgan ijodiy ishiga omad tilaymiz va albatta bir narsa alohida ishtirokchilarga ta'kidlab o'taman. Hattoki Alisher Rizoqovni o'ziga ham bunaqa imkoniyat bo'lmagan. Bugun Alisher Rizoq boshchiligida mana shu proyekt asosida shunaqa sharoitlar yaratib berilgan ekan. Menimcha unumdor foydalanib san'at uslubidagi ijodiylarda o'zingizlarning o'rningizni topishingizga tilakdoshman. Sog' bo'linglar. Rahmat kattakon hammangizga.